السلام عليكم. همان هو مخصص تونسنا كان حيات حيات كان حيات شو نعمل حيات بيعملها همان تابع لما ولا تجار همان ولا تجار صوبي ولا شيء استعب هم بقول بقول إنك اللي تمسك كلا اكتجمع أول ده يقار مقصد لا بقول كان جمع çok meşgildik ve yıkardık işte, güda. Fakat en alamesi bu oyunda bugün Murabbi sıfatta mühim bozdu. Düşen için ümmet sanmalar, oyun doğrusu da indi. Hemen vahı buldu. Oyun kızıkarlı da 10 kişi bulup Lokomotiv cemaası yakış futbol namayış etti. Bugün bu oyunda mesela yeniklerimiz o'zlarda bo'lgan o'yinga ishtiyoqni juda ko'rsatib berishi olmadi. Demak, hayajon juda qattiq. Aliga bu hayajon bilmadim nima bilan bog'liq bo'lsa. Endi kayfiyat ulashamiz degan maqsadda bugun balki murabbiy sifatida ularni nima perinastroy deydi yoki qilgan bo'lib qo'yishi mumkin o'shaning uchun. Hamma aytdi bugun bu o'yinda mavzu bo'lgan odamni. Bu yerda hech qanday deb, chunki o'tgan matbuotdan jumanda aytib o'tgandim va to'g'ri himoyada ancha qalabartishlik yuzaga kelyapti. Biz bugun bu o'yinda yana namoyish bo'ldi. O'shaning uchun klub rahbariyatidan o'tgan yillarda farm bilan o'yindan keyin agar keyingi ikkita turda jamoa g'alaba qozonmasa mani ruxsat berishlarini so'raganman. O'shaning uchun o'ylaymanki endi hozir klub rahbariyatini har qanday qarorini hurmat qilaman. O'shaning uchun o'zim iste'fo so'rayapman. Balkim dam olish payti kelgan. Dam olish nima deydi? Qanday ozroq chalg'ish kerak bo'lgan. Lekin bugungi o'yin o'tgan yilgi Surxon bilan bo'lgan o'yinni nima deydi kopiyasiga o'xshab ketdi. O'tgan yili Superligada qatnashganimizda Surxon jamoasi bilan o'tgan o'yin xuddi qaytarilgan mani nazarimda. Va o'zgarishda xatolikka qildim, buni tan oldim. Bugun Meriyevni tezda maydonda olinishi tushunarsiz bo'ldi. Uni o'rniga tushgan Sabri Yetimxo'jayev ham yaxshi o'ynamadi. Jamshid Hasanov ham tushgan yaxshiroq emasmi? Hujum qilgan bo'lsa. Savolingiz to'g'ri, balki o'yinga kirishib ketolmaganim. Mana bu o'zgarishni hozir aytdim. Xatolikka yo'l qo'ydim. Umumiyev yaxshi hujumchi. Endi uni maydonda nima deydi harakati bilan ko'rsatish kerak. Endi chiqayotganda ta'kidlab aytgandim. Ko'proq to'psiz harakat qilishini lekin to'g'risi. Nima deydi qoniqtirmadi o'zgarishga qo'l urdik qayta yana. Endi uni o'rniga chiqargan mana Sardoriy To'qqoziyev kelajak garagimiz emas lekin u ham masalan qoyil da nima deydi murabbiyni qoyillatayotgan darajada harakat qilmadi. Endi hozir hammani bitta futbolchi aybdor emas, bitta faqat bugun bu o'yinda haligisida man aybdorman. Buni yana qaytarayman deb tan olaman. Ha, Jamshid Hasanovga keladigan bo'lsak, Jamshid Hasanov bilan ikki haftadan beri shug'ullangan o'zi mana 4-5 kun shug'ullanyapti, unda jarohat bor edi. O'yinga chiqarish hozir manimcha xato bo'lardi, juda katta xato balkim bo'lardi. Chunki mashg'ulotlari 100% nima deydi ishlagan yo'q. Endi ishladi-yu 60-70%da 100%ga tayyormas edi o'yin. Balkim taktik oxirida agar bo'lsa
5-10 minutda sal imkoniyat berish mumkin. Shuning uchun bugun mana shunday mayda Allohdan bizga yozilgan shunday tan olishimiz kerak. Endi Qo'qon muxlislar, jonkuyarlar, jamoat uchun qayg'urishyapti ularga. O'z minnatdorchiligimni bildiraman. Katta rahmat aytaman. Jamoaga ishonishlar va davom etishlarini tilakdoshiman. Jamoa nima deydi? Baribir kelgan murabbiy o'zgartirish kirita oladi. Men endi hozir klub rahbarlari bilan uchrashib, iltimos qilib so'ramoqchiman. Qizil kartochka Qo'qonda foydasi emas, ziyoniga ishlar deb hisoblasak bo'ladimi? Ular 10 ta qolgandan keyin yanada kuchayib ketib yaxshi bo'ldi. Balkim o'sha nima deydi, bir kishi kam bo'lib qolishda masalan, jamoa tayyor emasdek ko'rindi menga. Lokomotiv masalan, bir kishi kam bo'lib qolishiga biz 10 kishiga qarshi o'ynashga balkim tayyor emas ekanmiz. Bu yaqqol ko'rindi maydonda. Shuning uchun nima deydi, yo'q, bo'sha shvorishdi vaqti nima deydi. O'yin tugatib qo'yishdi hisob. O'shaning uchun bitta balkim 11 kishi bo'lganda jamoa yaxshi harakat qilib turganini, hamda ehtiyot borlik, hammasi nima deydi, joyida edi. Bir kishi kam bo'lib qolgandan keyin qanday yigitlarda nima deydi, bo'shashishlik holati yuzaga keldi. Buni oqibatda uni jazolandik. Yani bunda oqibatda her zaman muhabbiy masalan aybdor bo'ladi. Bu aytaman futbolchilarning hech qaysini aybdor olmayman. Yigitlar harakat qilishdi.